Yan operator yagona. Smenam tugagan. Xalq. Qarang buni yo'q. Sizlarga men aminizmi? Mana mana shu operatorga rahmat. Bo'ldi, bugun bitta sigaret mendan. Bor qizim oldida. Ey, 600 kishi uxlamayaptimi? Alaysizlar hammalarga assalomu alaykum. Biz ertalab soat 8 da turganmiz. Kecha kechqurun soat 12 da uxlaganmiz, yana 8 da syomkaga chiqqanmiz. Hozir bir zerikkanda charchash chiqarish uchun muxlislar bilan bir gaplashish xohlab mana sizlar bilan ulandim, sizlarga prime efirga chiqdim. Mana Melisamiz ham kelib qolishdi. Jinoyat yo'q joyda Melisalar kelishdi. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizlarmi? Tuzumsizlar? Rahmat sizlarga. Prime efirda. Ha, mana bizani xavfsizligimizni ta'minlash uchun katta akalar ham kelishdi. Rahmat. Ko'cha serial aka. Ko'rganmisiz? Ko'cha eshitdim, mana ko'rmadim deydi. Vaqtingizlar ham yo'qda, faqat xizmatda sizlar. Xo'p, aka. Mana yaxshi bir odamlar ham kelib ketdi. Ha? Grimlarimni ko'ring. Ha, bo'ldi, qanaqa grim bo'lmaydi. Strashnimi? Mana hozir ko'rsataman sizlarga bolalar, qizlar, azizlar. Ey! Gumma! Ey, gummaxona! Gummaxona. Mana gummachi azizlar, Svetga qarang, Svetga. Mana shu gummachi mana hozir juda ham bir ayanchli ahvolda. Ko'rdinglarmi? Birinchi sezonda o'lishimni istaysizlarmi? Tirilishinimi? Abbos o'lsinmi, o'lmasinmi? Shuni aytinglar, bo'ldi. Ketdi. Ketdi mana. Farhod aka. O'laymi, o'lmaymi? Aytinglarchi, birinchi savol, o'ldi desa o'laman, qol desa qolaman. Buni men ijod qilaman, aka. Ha, yo'q. Muxlislar ijod qiladi uni. Nay. Syomkamiz juda ham qizg'in ketyapti. Men tirildi. Uxlab qolgan kichkina, voy, uxlaganingni oldim. Kamola, bizani eng jajji singlimiz. Eng quvnoq. Men kim bilan urushaman? Hozir mana. Ketavermoqchimisizlar? Hozir, hozir. Prime efirdan chiqib ketaman, ruxsat beraman sizlarga. Lekin ming bor uzr, juda ham ko'p SMSlar yozyapsizlar, men o'qiy olmayapman, chunki xayolimda faqat prime efirda emas. Qani Svet, mana Svet, mana Svetlarni qo'yishyapti. Mana azamat bu, mana adashim. Svetlarni ajoyib qilib qo'yayotgan odamlardan bittasi. Shuncha odam bitta syomka uchun ovora. Bu Abbosni o'ldirish uchun. Abbos o'lmaydi. O'lmaydi bu. Bu boshqa seriallardan ozgina farq qilyapti, baribir juda ham komandam katta, 20 ga yaqin odam sovuqda faqat kino uchun xalqqa bir xordig'ini chiqarish uchun xizmat qilyapti. Rahmat hammaga. Bizani kuzatib boryotgan, ko'cha serialini ko'rib boryotgan odamlarga ham rahmat. Oldin faqat kinolar olardik, kinolar juda ham qisqa kunda olinardi, 10 kun 15 kunda. Mana seriallar 4-5 oydan beri syomka qilyapmiz. Endi bundan keyin ham sezonimizning ikkinchi qismi juda ham ko'p. O'shaning uchun syomkalarimiz hali uzoq davom etadi. Sovug'i sovuq, issig'i issiq demay ishlayapmiz. Bolalar, poddershka beringlar, poddershka. Sizga rahmat, Alexan. Senga rahmat uka. Alexan mana eng yaqin jiyanim, radnoy jiyanim, akam o'g'li.
xalq uchun xizmat qilayotganingiz uchun rahmat. Rahmat kattakon sizlar uchun ham. Assalomu alaykum azamat aka. Нали SMS не знаю, иногда читаю, иногда времени нету. Хоп, хоп, хоп. Давай, за фақат яхши ниятлар билан ишлаганмиз. Группамизда ҳамма ахл ҳозирча ака поддержка берамиз дешотди мана. Ока соғ бўлинг, ишларга омад. Ока qo'shing bir marta, serialingiz nechi qismli? Serialimiz 100 qismga yaqin. Juda katta serial, xudo xolasa. Aka ko'cha zo'r ketyapti, davom eting. Rahmat, rahmat kattakon. Как дела? Хорошо. Qachon kiras yana? Omadinglarni bersin aka. Rahmat. Hello. Hello. Voy zo'r qildingiz, svet yoqib. Bir chiroyli odamga o'xshab, yoqing ham ichingiz qora bo'lmay. Что говорит, а это какой разговор? Азик салом. Сава, бро. Салом алейкум. Удар кетвотта. Азамат ака qaysidir qadrini. Albatta, xudo xolisa butun O'zbekistonda olish niyatimiz bor va chet elda olish niyatimiz bor, ne to'lka Xorazmda. Minutini katta trila oka serialni juda ham xohlardik minutini kattaytirishdi, lekin Zo'r TV'da o'sha vaqti mo'ljallangan ekan, shuning uchun biz 25 minut beryapmiz. Agar ruxsat ola olsam 40 minut, 35 minut, yarim soatdan kerak bo'lsa 1 soat qilishga ham tayyormiz seriallar. Ko'cha vabshi super qattasiz. Azamat aka. Короче, hozir kimdir kelsa, mana shu joyda addushi. Mana mana shu joyda biz mana mana shu zapravkani oldidan biz. Kim biladi mana shu zapravkani, kimdir uxlamagan bo'lsa, hozir kelsa. Addushi mana kim bor bu yerda hozir? Hamma shu yerda mana shu addushi zapravkani kimdir? Kesa bize shotdamizni mana kutibamizni. Assalomu alaykum. Oka tuzumisiz, syomkalar bo'lyaptimi? Rahmat, bu otni mana ko'rib turganingizdek. Xorazmdan salom, O'zbekiston xalq artisti Madina Muxtorovaning uyida bo'lgan gaplarni eshitdingizmi? Albatta eshitdim. Madina Muxtorova haqida hech narsa demayman, birovni oilasiga aralashmayman. PR qiladigan aktyor aktrisalardan yomon ko'raman birovni oilasini gapirib nima qiladi. Xo'p, blogerlarimiz ham gapirib tashlashdi uni. Unaqa bo'lmaydi. To'g'ri, undan ko'ra borib chetga olib xalqqa ovoza qilgandan ko'ra o'sha bolani o'zingizlar shuncha gapirdinglar. Nima qilasizlar uni videosini olib? Men qarshiman bunaqa narsalarga, to'g'risi. Blogerlar ijod qilsin, yaxshi-yaxshi intervyular olsin. Birovni ko'tini qovlab, hayotini buzib. Unaqa narsalarni men ko'tarmayman ham, ko'rmayman ham, qiziqmayman ham. Salom. Qashqadaryodan salom sizga. Aka, serialingiz nechi qismdan, lekin zo'r serial ekan, gap yo'q. Serialim sizlarga yoqqanidan xursandman. Mana shu chiqishida mana shu kichkina qizchani ham juda katta o'rni bor. Mana Komola yonda hozir Durdona ikkinchi qismga qo'shildi. Mana Soyib, nima qilyapsiz ey mashinani? Mana Soyib mana o'ng qo'lim, rejissor. Mana o'ng qo'lim, o'ng qo'li. Ajoyib. Rahmat. Soyib ko'rdingizmi? Hammani oldi rahmat aytaman sizlarga. Bilsangiz bilarsiz bugungi ishlari ham. Okay, sog'misiz? Assalomu alaykum. Rahmat. G'izdivondan salom, ona yurtim G'izdivon. Sizlarga ham salom. Salom, okay, ularni gaplaridan ko'ra ijodingiz zo'r ketyapti. Gazni bosing. Biz duoda. Rahmat. Rahmat addushi hammaga. Notanish qotil degan kinoyiz zo'r chiqqan. Rahmat. Aka siz
ijodingizni hurmat qilaman. Rahmat. Qo'qondan salom. Qalay. Rahmat barchaga, rahmat. Sog' bo'linglar, omad ishlarga. Qalaysiz dedim. Rahmat, yaxshiman dedim men ham. Bittashadim birodan nazmishim, rahmat, zo'rman. Assalomu alaykum. Sovuqda nima qilyapsiz? O'ynayapman, siyomga qo'yman. Nima qilaman boshqa sovuqda? Ibi G'ijduvondanmisiz aka? Albatta G'ijduvondanman. Aka, sog'lik tilayman yana yilda. Yangi kinolar kutamiz aka. Rahmat. Meni ham rol o'ynashga azamat. Komil, bilmayman, sansirab tashlading. Tanimadim seni. Nima sansirab tashlamadi? Lotta bo'lsang ham sal hurmatda bo'l. Men sizni ijodingizni va o'zingizni hurmat qilaman. Ebe, erkin salom, notanish qotil davomi bormi aka? Qirg'izistondan ashaddiy muxlisingiz sog' bo'ling aka. Ko'cha serial zo'r chiqyapti, brat, ijodingizga omad. Dushi sizlarga ham omad. Men to'g'risini aytsam, muncha odam turganda chiqib ketgim kelmayapti-da. Mana 800 ga yaqin odam 1.5 da ham uxlamagan. Nima qilamiz endi? Buxorodan, Qo'qondan salom, Navoiydan salom. Okay, qattasiz. Syomkadaman mana, Chorsudaman. Okay, qachon syomkaga chaqirasiz? Bilmadim. Assalomu alaykum, brat. Xullas, barchaga rahmat. Sizlar bilan gaplashib juda xursand bo'ldim. Barchalaringiz uyingizda xotirjamlik bo'lsin. Doimo tinchlik bo'lsin va anaqa Madina Muxtorovani yoki boshqa shunga o'xshagan bir san'atkorlarni hayotini ig'vo qiladigan blogerlarni ko'rmaydi. Barchalarga rahmat. Addushi, sog' bo'linglar. Men uzr so'rayman 800 ta odamdan, chunki chiqib ketyapman. Men ishlamasam bo'lmaydi. Sizlar serial ko'ra olmaysizlar ishlamasam. Sog' bo'linglar, rahmat.